tayyor holatga keltiradi. Mana qoplash jarayonini ham ko'rsataman sizlarga. Qoplash jarayoniga hech qancha vaqt ketmaydi mana. Bollarni ta'minlaydi. Xolmay aka, charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Aka, qancha chiqadi bu bir kunda? 15 tonna dedingizmi? 20 tonna. 20 tonna chiqadimi? İşte gazini bosyapsizlar ekanda. Gaz bosish kerak, pul topish kerak. To'g'ri. Bo'ldi aka. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, do'stlar, qadrli obunachilar, Ahmadulloh kanali ashaddiy obunachilari, do'stlar, bugun biz Qirg'iziston Respublikasidamiz. Bu yerda juda katta sexga yetib kelganmiz. Rotmish shpaklovka kafelnikli mahsulotlarni ishlab chiqaradigan joyga yetib kelganmiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, akalarimiz ishni gazini bosishyapti. Do'stlar, kimga mana shunaqa istanovlar kerak bo'ladigan bo'lsa, nari tomondagilar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu yerda bitta yangilik sizlar uchun. Mana yerda mel maydalab, xullas kalom, ash kafelniklarga ketadigan mahsulot ishlab chiqaradigan katta ob'yomdagi stanok bor ekan. Shularni ham sizlarga bitta video obzorini qilib ketay dedim. To'g'ri, bu bizda ishlab chiqarilmaydi. Buni biz o'rnatganimiz yo'q. Lekin bizga o'xshagan ustalar o'rnatgan. Shuni ham bitta videoga qo'shib ketay dedim. Do'stlar, hozir bittada biz o'zimiz o'rnatgan stanoklarni sizlarga bitta obzorini ko'rsataman, do'stlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana do'stlar, bugun Qirg'izistonga o'rnatgan stanoklarimizni remontiga kelganmiz. Bu stanoklarni o'rnatganimizga ancha vaqt bo'lgan. Faqatgina o'zlarining takliflariga muvofiq tishlarni o'zgartirib berdik. Xo'p, tishlarni ham hozir ko'rsataman. Xo'p, bugun bu ishlamayapti. Bu remont holatda ishlayotgani mana bu ishlayapti mana. Mana akalarimiz bu yerdan zakatovkani tayinlaydi. Ikki kishi bemalol bu ishni uddalaydi. Ikki kishini bemalol ish bilan ta'minlaydi. Xolmay aka, charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Aka, qancha chiqadi bu bir kunda? 15 tonna dedingizmi? 20 tonna. 20 tonna chiqadimi? İşte gazini bosyapsizlar ekanda. Gaz bosish kerak, pul topish kerak. To'g'ri. Bo'ldi aka. Xo'p, do'stlar, kuniga 20 tonnadan ishlab chiqaryapti ekan. Mana shu stanokni o'zida. Kafelnikli. Mana hozir mana bu yerda akamiz qum bilan boshqa mahsulotlar aralashtirib qo'shadi, shinekka tushadi. Xo'p, shinekdan mana bunkerga tushadi. Bu bunkerda aralashib yana bitta shinekka chiqadi-da, yana bitta qoplaydigan asosiy bunkerga tushadi. Bu qoplaydigan bunkerga bitta odam biriktiriladi-da, bemalol mana qoplab, kiloga qilib 25 kilodan qoplab mahsulot tayyor holatga keltiradi. Mana qoplash jarayonini ham ko'rsataman sizlarga. Qoplash jarayoniga hech qancha vaqt ketmaydi mana. Bo'ldi, qoplandi. Ko'rib turganlaringizdek mana shu qoplash jarayoni mana. Akamiz o'zini videoga chiqarmadik, xohlamagani uchun, shuning uchun mahsulotni ko'rsatib qo'yapmiz. Xo'p, do'stlar, mana bundan tashqari mana bu yerda ham mana shunchagina mahsulotlari bor ekan. Do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin. Xudo xolasa, kimga mana shunaqangi stanoklar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Biz Qirg'izistondagi remontga kelganmiz, stanogimizni ozgina o'zgartirib beringlar deganida, shuning uchun keldik. Hozir sizlarga o'zgartirilgan holatini ko'rsataman. Xo'p, mana bu tishi hisoblanadi. Mana shu ichidagi tishi aylanish hisobiga mahsulotni bitta joyga to'plab beradi-da, mana bu shinek hammasini olib chiqib ketadi. Mana shinek nariga qoplaydiganga olib chiqib ketadi. Buni bizga aytdiki, mana o'rtaga to'plab beradigan qilib beringlar dedi. O'rtaga mahsulotni o'rtaga to'plab bitta olib chiqib ketinglar dedi. Olib chiqib ketishni istashdi. Mana shunaqa holatda qilib berdik. Mana bu ikki tomondan aylanadi-da, mahsulot o'rtaga keladi-da, o'rtadan tayyorda hech qancha mahsulot qolmaydi-da, hammasini tortib oladi-da, keyin mana shinekdan nariga qoplaydiganga o'tib ketadi. Bugungi qilgan ishimiz ashi bo'ldi. Mana bu shinekni mana o'rtasiga siljitdik, tagini kesib, oldingi eski joyi mana bu yerda edi. Mana bu yangi joyga oldik. Do'stlar, bundan tashqari yem liniyalari bor. Chorvachilik, baliqchilik, xo'p, bundan tashqari mol, qo'ylar va boshqa yo'nalishlarda ham yem mahsulotlari, yem liniyalarini ishlab chiqaramiz. Xo'p, dastavkalari O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga, bundan tashqari qo'shni respublikalarga ham chiqarib beradi. Do'stlar, bugun sizlarga ayni ish jarayonidan video syomka qilyapmiz. Bu akalarimiz ish faoliyatini boshlagan. Mana ishni ko'ryapsizlar, to'xtamayapti. Zakaz o'ta ko'p ekan. Mana akalarimiz ishni bosib qo'yibdi.
Do'stlar, kimga mana shunaqa ishga qiziqib yurgan akalar bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xudo xolasa zo'r ish bu, zo'r biznes qilaman desalaringiz, xudo xolasa kam bo'lmaysizlar. 2-3 ta odamni bemalol ish bilan ta'minlaydi. 2-3 ta odam emas, ayni o'zingizlar ham ish bilan ta'minlasanglar bo'ladi, ta'minlansanglar bo'ladi. Bitta mashina, bitta Spark puliga 5000, xullas pulini aytadigan bo'lsa 3,5 mingdan pasti 5000 gacha narx-navolar shunaqa. Bularning ichida pol avtomati, keyin rushnoy bo'ladi. Zakazlaringga qarab yana boshqacha o'zgartirishlar qilib beramiz. Xo'p, ana shu yem liniyani aytdik, granula yem ishlab chiqaradigan yem liniyalari ham bor. Unaqalarni ham xudo xolasa aloqaga chiqsalaringiz, kimga kerak bo'lsa bemalol pastda men bilan qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqib, xabarlashib kelishlaringizni so'rab qolamiz. Do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ahmadrov uz kanalida qolinglar.